Assalomu alaykum, hurmatli Kalibr loyihasini tomoshabinlari va Infactor kanalining obunachilari. Bugun yana bir bor ko'rsatuvimizga uchrashib turganimizdan xursandmiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Hikmat aka Abdurahmonov chaqirish niyat qildim. Assalomu alaykum Hikmat aka. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. Bugun biz sal shu taniq mavzulardan uzoqlashamiz. Biznes, universitet ko'p gapirildi deb o'ylayman. Introvertlar va ekstravertlar haqida bugun gap ketadi. Aynan bugun shu Hikmat akani chaqirishni niyat qildik, chunki Hikmat akamni tarixlarda introvertdan ekstravertga aylanib qolish su protsessi juda ham qiziq bo'lgan. Hikmat aka, avvalambor shu istoriya, shu tarix haqida gapirib bersiz. Qarang, Muhammad amin, avvalambor rahmat taklif qilganingiz uchun bu ko'rsatuvga. Men taxminan bu mavzuga qiziqishim ikkita etapda bo'lgan, ikkita bosqichda. Umuman psixologiya yo'nalishi ilk bor rahmatli odamlar menga kitob bergandilar, ijtimoiy psixologiya degan. Zanimatelniy psixologiya degan, ya'ni qiziqtiruvchi psixologiya desa bo'ladi, lekin bu ijtimoiy psixologiyani shu yo'nalishidagi kitobida yoshlikda shu kitobni menga berganlar va shu kitobni juda ham qiziqarli yozishgan. Shu kitobni o'qib, men aynan inson, uni fikrlashi, jamiyatdagi o'rni, insonni rivojlanish davomida turli xil, demak, boshqalar bilan, mana hozirgi til bilan aytganda soft skills deymiz-ku, ya'ni kommunikatsiya o'rnatish, jamiyatda o'rnini egallash, shunga o'xshagan savollarga bag'ishlangan kitob qo'limga nisbatan yoshligimda tushgan, 10-12 yoshlarimda bo'lsa kerak. U payt hali introvert, ekstravert degan mavzularni, tushunchalarni bilmasdim-ku, lekin shunda aynan insonni rivojlanishi, insonni jamiyatdagi o'rni, jamiyatdagi insonlar bilan muloqotlarini qanday o'rnatishi, psixoanaliz va shunga o'xshagan mavzularga sekin-sekin qiziqish boshlaganman. Aynan introvert, ekstravert mavzusini ilk bor 2012-yili bevosita o'rganishni boshlaganman. U payt, demak, 31 yosh bo'lgan ekanman. 30-31 yoshimda taxminan bo'tgan narsa. Men shu Turkiyada bir trening bo'lgan, shu bir hamjamiyatga a'zo bo'lganimda 2 haftalik kurs bo'lgan. O'sha kursda biz bilan professional coachlar, professional lektorlar shug'ullanib, yetakchilik, demak, insonlar bilan ishlash, insonni jamiyatdagi o'rni, yana shunga o'xshash mavzu bilan suhbatlashganmiz. Oliy maqsad, shunga o'xshagan mavzularga, demak, kirganimizda shu dastur bo'yicha bir kun alohida MBTI degan testga bag'ishlangan bo'lgan. MBTI degan test, Myers-Briggs test degan, demak, test bu mashhur, demak, psixologlar o'ylab chiqqan ancha ilgari. Bu Marks, Myers, Briggs ikkita xarxli insonni birlashtirib shunaqa bir maxsus test o'ylab topgan, test ishlab chiqqan. Bular o'z paytida Jung degan kuchli psixolog bo'lgan, uni demak, nazariyasini asosida shunday test ishlab chiqqan. Va shu nazariyani o'rgansangiz, o'tta aynan hamma insonlarni 16 kategoriyaga bo'lib chiqqan. Demak, uni ekstravert, introvert, demak, o'tta ratsional qaror qabul qilishi yoki emotsional qaror qabul qilishi, tashqi dunyo bilan aloqalarini sezish orqali yoki tahlil qilish orqali qanday o'zini poведениясы yoki shu behavior deymiz yoki qanday tutishi va boshqa jamiyatdagi insonlar bilan muloqot qilishi o'rganilgan. Juda ham kuchli tizim ishlab chiqilgan. Va shu egzaminni, shu testni topshirganman ilk bor, MBTI test degan testni. Taxminan adashmasam bir 40 minut, yarim soat 40 minut vaqt oladi. Pul to'lab qilganmiz, ya'ni biz uchun tashkilotchilar pul to'lab, juda ham batafsil bizani psixotipimizni o'rganib chiqishgan. Shu so'z ibora aynan psixotip so'zini yana qaytib ishlatishimiz mumkin. O'sha demak, introvert yoki ekstravert har bir insonni psixologik nuqtai nazardan o'rganiladi. Endi savolingiz, demak, qachon duch kelgansiz, qanaqa bo'lgan dedingiz, ya'ni tarixini so'radingiz. Qiziqki, shu paytgacha men introvertligimni unchalik e'tibor ham bermagan ekanman va bu narsaga unaqa bir alohida fikr bermagan ekanman. Ya'ni ha, uyatchanroq, jim yuradigan, tashqi insonlar bilan, tashqi dunyo bilan
judayam katta muloqot qilmaydigan, ko'proq o'zini ichki dunyosi bilan yuradigan inson deb o'ylaganman. Qarangki, buni o'zini bu tabiiy, birinchidan bundan xijolat bo'ladigan joyi yo'q, bundan xavotir olmasa bo'ladigan narsa ekan. Va shuni bizga professional psixolog va professional coachlar tushuntirib berishgan. Bu yerdan birinchi qilgan xulosam, inson o'zini qandayligicha qabul qilish kerakligi to'g'risida menga juda ham katta dars bo'lgan. Ya'ni yoshlikdan insonni kichkina chaqaloqlik paytidan xarakteri, temperamenti shakllanishi bu tabiiy holat, to'g'rimi? Buni biz 20, 30, 40 yoshda aynan biz sovet davrida tug'ilib, keyin o'tish davrida yashab, keyin o'zimiz katta bo'lgan insonlar bu narsaga katta e'tibor bermaganmiz. O'zimizni ichki dunyomizni tahlil qilish, qayerga kuchli, kuchsiz taraflarimiz borligi, qaysi kuchli taraflarimizni qanday ishlatishimiz kerakligi to'g'risida unaqa alohida bir bu narsaga e'tibor berilmasdi. Biz aynan shu 90-yillarda katta bo'lgan insonlar u qandaydir o'zimizchalik katta bo'lib qolganmiz. Endi sizlarning hozir avlodingizda batafsil bu narsa o'rganilyapti, maktab paytidan boshlab va keyinchalik sizlarni qanaqa professiya tanlashingizga, proforientatsiyaga qarab qanaqa keyinchalik kim bo'lishingizga katta ta'sir qiladigan omil sifatida bu narsani o'rganilyapti. Endi hali aytdingiz, introvert bo'lib ekstravert bo'lib qolgan dedingiz-ku, shu iborani sal to'g'irlab qo'yardim. Chunki endi shu mavzuni o'rganganimdan keyin shu narsani bildimki, inson hech qachon ekstravert bo'lib introvert bo'lib qolmaydi. Introvert bo'lib ekstravert bo'lib qolmaydi. Ya'ni buni bu narsa o'zgarmaydi tug'madan. Bu yoshlikdan tug'ma qanaqadir o'zimizni shu muhitda shakllanib shakllan bo'lgan narsa. Bu narsani siz qabul qilishingiz kerak va bu bilan yashashingiz kerak. Endi siz aytishingiz mumkin, yo'q, siz mana hozir ko'p gapirasiz. Jamiyatda yoki universitetda yoki qanaqadir auditoriyani oldida erkin gapirasiz-ku deyishingiz mumkin. Trenirovka qilinadigan, o'rgatiladigan narsa. Lekin bu degani men ekstravert bo'lib qoldim degani emas. Ya'ni shu auditoriyaga chiqadigan odamlarni ekstravert deb bo'lmaydi. Yo'q, bu yerda muhim joyi siz bu soft skill-da bu. Yumshoq ko'nikma agar uni tarjima qiladigan bo'lsak, bu narsa o'rgatiladi. Bu narsani siz o'zingizda rivojlantirishingiz mumkin, lekin siz bundan ekstravert bo'lib qolmaysiz. Ekstravert inson odatda ko'p gapiradigan, shovqin, hammani oldida ha-ha-ha qiladigan inson birdaniga quloq solishni o'rgansa, introvert bo'lib qolmaydi. Tushunasizmi? Ya'ni bu albatta xususiyat, ko'pincha bizga shu xususiyatga qarab, bu inson ekstravert degan, bu inson jim yurar ekan, bu introvert ekan deb o'zimizcha fikrlaymiz. Lekin bu har doim ham to'g'ri emas. Bu narsa inson yaxshi bir psixologga borsa yoki yaxshi bir maktabga, o'quv markazida yoki universitetda shu narsani qanchalik vaqtliroq bilib, shu narsaga e'tibor berib, o'zida shu narsani rivojlantirishni boshlasa, shu demak xususiyatlari unda rivojlanadi. Xo'p, o'zi buni introvert deb qaysi odamlar hisoblasa bo'ladi? Mana qanaqa fazilatlarga ega bo'lish kerak odam? Mana bu ekstravert deyishimiz uchun yoki ekstra introvert deyishimiz uchun. Qarang, men bir alohida disclaimer qilib o'tmoqchiman, ya'ni aytib o'tmoqchiman, men psixolog emasman, diplomim bo'yicha bakalavriat, magistraturada alohida bu narsani, misol uchun, kasbim emas-da, shuning uchun men faqat lyubitel sifatida, ya'ni qiziquvchan inson sifatida shu mavzularni ozgina o'rgangan inson sifatida fikrimni aytaman. Qolganini muxlislaringiz o'zi o'rganib chiqish kerak yoki maxsus shu narsa bo'yicha o'qigan, diplom olgan va shu amaliyotni oshirayotgan insonlar bilan tekshirib olish kerak. Lekin men olgan bilimim asosida asosiy farq qiladigan narsa ekstravertlar bilan introvertlar orasidagi asosiy farq aytiladiki, inson qattan quvvat oladi. Qattan energiya oladi. Ya'ni misol uchun aytaylik, siz Muhammadan men ertalab maktabga ketdingiz. Bir kun sizda jamoatchilik ishlari bo'ldi, intervyular berdingiz. Rasa ko'p odamlar bilan muloqotda bo'ldingiz-da. Keyin kecha sizni mehmonga taklif qilishdi, banketga, vecherinkaga taklif qilishdi. Siz borarmidingiz, yo'qmi? Charchagan bo'lsam bormasdim. Endi charchaganda juda oyog'ingizdan yiqilib tushadigan charchashda emas, lekin ma'lum bir energiyangiz ketdi. Shu energiyangizni endi siz qattan qaytib tiklab olardingiz. Borarmidingiz o'rtoqlar bilan uchrashib gap, o'rtoq yoki sekin borib, men sizga kitob o'qiy, dam olay, dermidingiz?
Скорее всего, что битозом холоп. На мучен. Масам, да, тухмадан, что это кенезе, интровертли. Демек сізді, ану телефонды зарядке қылыш кереку, шу зарядке қыгендек, сізам азгені тинчлийді, бұрчейді, озизі ханезді, азгені озиз білан вақты отқызышы ке ихтияч сезасы, шынақам? Шынақ. Мана бұ ен қатты омылладан бір. Енді қарин, бұ нәрсаны ман сізге бітті сауаблан бердім. Бәлкі сіз шу халатты қыжалат бөгенізден, екі камеран алды шынақа жауап берген болшыз мүмкін. Шу сауалы ман сізге 5 мәртелеп берішім келеді. 5 мәртелесі дейін бір қыл жауап берсіз, қатты ықтимал болан сіз интроверттіз. Түсіндіңіз ме? Әгер, лекен ман сізге мана етшім мүмкін, атрофиздегі шынақа инсонларға ахамет берейін, мана азыр етамыз. Худды шу халатты, қайсыдыр достарыңызға етібар берейін, шунча қиын ішлерден кейін, күндізі, ертелеп, кечесі ішіле қалды де, уф, чаршадым, азгені дам алиды де, барып дискотекеге барады. Де, барып тұрып, гауджем жайге барып, адамлар билан мулоқат қилиб, маза қилади де, ўшандан дам олади. Шунақа инсонларни биласизми? Энди кўпчилик ўзи шунақа дейди. Яъни шу бу ҳам шунақа одатлар бор, тўғрими? Одамлар бор. Бу одамлар катта эҳтимол билан экстраверт. Нимага? Чунки улар қувват қайта тиклаб олиш учун, ҳалиги телефонини батарейкасини заряд қилиб олиш учун, жамоат йиғилган жойда, шовқин-сурон, ўша жойда маза қиладиган инсонлар кўп. Чумасми? Бу инсонлар катта эҳтимол билан экстраверт. Чунали. Бу ерда энди ҳалиги сиз саволингиз ҳам балким суҳбатимиз давомида яна беришингиз мумкин. Қайси бири яхши деган савол бўлиши мумкин. У яхшими, бу яхшими? Мен айтардимки ва буни назария ҳам кўрсатди, фан кўрсатди. Яхши ёмон деган нарса йўқ. Яъни униси яхши, буниси ёмон деиши ўзи нотўғри. Энди тадбиркорни как с точки зрения бабир муваффақиятга эриш учун қайси бири как кўпроқ санга ҳаракат беради ёки мана шу қизиқ жойда мана кўпчилик айниқса ёшлиги менимча муҳим. Мен ҳам шунақа деб ўйлардим олдин. Яъни зўр чаққон бортур ҳама билан гаплашадиган, демак муваффақиятлироқ деган бу янглишиш. Энди ҳали ҳам бўлса масалан kimdir boshqacha fikrda bo'lishi mumkin. Mana fikrimcha bu yanglishish. Nimaga? Chunki bu narsa ta'sir qilmaydi muvaffaqiyatga. Ya'ni men ko'proq gapirsam muvaffaqiyatliroq bo'laman yoki kamroq gapirsam muvaffaqiyatsizroq bo'laman deyish bu juda ham noto'g'ri gap. Fikrimcha. Chunki bu yerda mingta savol chiqadi. Qaysi yo'nalishda muvaffaqiyatli bo'lmoqchisiz? Ashula etishdami yoki misol uchun tadbir o'tkazish qiladigan mamlakat M faktoriga o'xshagan biznesdami yoki kitob savdosidami yoki ilmdami sportdami qaysi yo'nalishda muvaffaqiyat to'g'risida gap ketyapmiz degan men savol berardim-da. Javob berishdan oldin. Xo'p, oddiy tadbirkor endi mana auditoriyaga chiqmaydigan deylik, chunki ko'pchilik o'zi shunaqa. Endi bu savol nimaga tegishli desa, agar chunki bu mana introvert bilan ekstravertlarni farqi nimada? Tanish bilishdi-da. Mana aytamiz, tadbirkorlar ko'proq mana soft skills tanishlar ko'p bo'lishi kerak. Baribir tanishish biroq olmaymiz hozirgi paytda deymiz. Shuning uchun mana ekstravertlarda balkim shu muvaffaqiyatga erishish shansi kattaroq ehtimoli. Qarang, bu yerda juda ham yaxshi fikr bor, keling shuni rivojlantiramiz. Siz aytmoqchisizki, ekstravert xijolat qilmasdan yangi kelgan joyda tug'ilgan kunda, to'yda yoki gapda chiqib turib, boshqalar bilan erkin aloqa o'rnatadi, deyapsiz-da, to'g'rimi? Muloqot o'rnatadi, erkin. Misol uchun aytaylik, qaysidir qishloq xo'jaligi yo'nalishida biznes qilmoqchi-da, qishloq xo'jaligi vazirligiga bordi-da, kirib turib, malajiz bor turib, shu qabulxonaga kirdi, vazir mo'uniga uchradi, boshqarma boshlig'iga uchradi, hammasi bilan oka-oka qilib ishini bitirdi-da, ertaga ishi tezroq rivojlanib ketdi, to'g'rimi? Bu yaxshi misol, haqiqatan ekstravertlarda tug'ma shu narsaga talant bor. Bu yerda endi savol chiqadi. Introvert shunaqa qilishni o'rgana oladimi yo'qmi? Birinchidan. Yaxshi. Agar o'rgana olsa, mana masalan men bu narsaga o'zimni o'rgatdim. Aloqa o'rnatishga, aloqalarni yengil, tez o'rnatishga men nisbatan o'zimga bu narsani menga kerak bo'lsa qilaman. Lekin ikkinchi savol bor. Xo'p, siz o'rnatdingiz aloqalarni. O'zingizni zo'r ko'rsatdingiz, birinchi qatorda tanishlarni o'rnatdingiz.
keyingi bu aloqalarni sifatli rivojlantirishga ham shunchalik e'tibor va qunt ajrata olasizmi? Endi baribir mana aytaylik, ichidagi introvert bo'lsang, ekstravertga aylanib qolish ham baribir qiyin. Bir marta o'xshadimi, ikkinchi marta ne faktor o'xshaydi, ne kak? Nima? Aloqa o'rnatishmi yoki aloqalarni chuqurlashtirishmi? Chuqurlashtirish. Endi qarang, chuqurlashtirishda gapiradigan bo'lsak, tug'ma introvertni tug'ma talantlari bu yerda foydaliroq. Nimaga? Bilmayman. Mana keling, tahlil qilamiz birgalashib. Ekstravert odatda bir narsada konsentratsiya ushlash qiyin. Ya'ni ekstravert hamma narsaga chalg'iydi-da, hamma narsaga e'tibor beradi. Introvert bir narsani ushlasa, nisbatan o'sha narsani chuqur rivojlantirishga unda moyillik bor. Kelasi ham qilishi mumkin, lekin moyillik to'g'risida gapiramiz, to'g'rimi? Tug'ma talantli to'g'risida gapiramiz. Introvert balki 10 ta aloqa o'rnata olmas, 3 ta aloqa o'rnatar. Lekin 3 ta aloqani chuqur rivojlantirishga uni moyilligi ko'proq. Siz 10 ta boshqarma boshlig'i, vazir bo'lmoni bilan tanishdingiz. Men bordim-da, 3 tasi bilan tanishdim, bir amalladim. Lekin siz 10 tasidan 9 tasiga e'tibor berishga imkoniyatingiz yo'q, chunki siz doimiy ravishda yangi tanish orttiryapsiz. O'qildingiz, bo'qildingiz, 50 ta tanishingiz bor. Menda bor yo'q 10 ta. Lekin siz 50 ta tanishingizga yetarli darajada e'tibor berib, chuqurlashishga imkoniyatingiz bo'ladimi? Sizda ham 24 soat, menda ham 24 soat. Shuning uchun gap bu yerda tushunasizmi, hammasi nisbiy-da. Shuning uchun bu yerda bular muvaffaqiyatliroq, bular demak baxtsizroq yoki ma'lum baxtliroq deyish bu juda ham soddalashtirish. Shuning uchun men bizani tomosha qilayotgan obunachilarimiz ichida introvertlar bo'lsa, sizlarda kamchilik yo'q demoqchiman. Qaytangi sizlarda imkoniyat bo'lishi mumkin. Agar siz o'zingizning imkoniyat va qobiliyatlaringizni to'g'ri rivojlantirishingiz. Shuning uchun bu yerda bu oq yoki qora degan narsa emas-da, introvert va ekstravert ikkalasida bir xil shans bo'lishi mumkin. Gap qanchalik bu imkoniyatlarni va shanslarni keyinchalik o'zingizni moyilliklar orqali, kuchli taraflaringiz orqali rivojlantirish imkoniyatingiz bo'ladi. Lekin mana aytaylik, kimdir introvert bo'lsa, ekstravertga sal-pal bo'lsa ham qak aylanish bu yaxshimi o'zi yoki yomonmi? Chunki baribir qaysi tur paytlarda tanish orttirish bu nimadan foydali bo'lsa kerak-da. Yo'q, bu albatta shunaqa. Qarang, tanish orttirish foydali, lekin buni ekstravert introvertga bog'lamaylik demoqchiman-da. Introvert uyatchangroq yoki misol uchun tez aloqa o'rnatish qobiliyati yoshligidan yo'q. O'zida ekstravertlarga xos bo'lgan xususiyatlarni rivojlantirish kerakmi deb savol bersangiz, men aytardimki, albatta. Mana misol uchun men tayyor misol sizga. Men introvertman. Endi qarang, ekstravert va introvert bu minus 1 yoki plus 1 degan belgi emas-da? Yaxshi tushunishimiz kerak. O'rtada 0 turibdi-da, sizda bu yoqda plus 1 demak siz ekstravert, minus 1 siz demak introvert emas. Ya'ni matematikadagi bunaqa, ya'ni bunaqa raqamlarda emas. 0 1 bo'lishi mumkin. Minus 0 1 bo'lishi mumkin. To'g'ri, ya'ni 0 2 bo'lishi mumkin. Ya'ni siz ekstremal ekstravert, ekstremal introvert to'g'risida gaplashadigan bo'lsangiz, ularda yaqqol xususiyatlar bor. Lekin siz mendan so'rasangiz, men aytmasdim minus 1 man yoki plus 1 man deb. Men shu 0 ni sal buyoqroq edaman. Ya'ni ozgina introvert tarafga burilgan, lekin o'zini erkin ekstravert qilib, ekstravertlik qobiliyatlarini rivojlantira oladigan inson deb o'zimni sezaman-da. Va menda misol uchun bu yoshligidan qaraydigan bo'lsangiz, masalan 7 yoshlarimgacha ancha faol edim. Bu yerda mana ijtimoiy tarafga e'tibor berardim, ko'pchilik o'ziga qarashsin. 6 yoshimda maktabga kirganman, rus maktabda, rus sinfda o'qiganman. 3 sinfdan keyin o'zbek maktabga o'tkazilganman va menda keskin muhit o'zgarishi bo'lganda, shu keskin muhit o'zgarishini hisobiga men toshbaqa o'zini qobig'iga kirib oladi-yu. Shunga o'xshab o'zimni qobig'imga kirib olgan paytlarim bo'lgan. Keyin sekin-sekin o'sha qobiqdan chiqib, keyin sal-pal o'zimni erkin his qilishni boshladim universitet paytida. Taxminan 7-8 yil ancha o'zimni ichimda pishishimga kerak vaqt talab bo'ldi. O'shaning uchun bu yerda albatta rivojlantirsa bo'ladi va rivojlantirish kerak. Ekstravert quloq solishni o'rganish kerak. O'tirib, sabr qilib, sabrni rivojlantirish kerak. Boshqalarga quloq solib
boshqalarning fikrini eshitib, keyin o'zini fikrini eshitishga o'rganish kerak. Ya'ni bu narsani o'zida rivojlantirish kerak-da, o'zini anaqa samarazviya bilan shug'ullanish kerak. Xuddi shunaqa ekstravert ham o'zida kerakli bo'lgan birinchi aloqa o'rnatish, kulish, misol uchun birinchi bo'lib qadam bosish kabi ko'nikmalarni rivojlantirish shart, albatta. Xo'p, men hozirgi paytda muvaffaqiyatli insonlarni qaraydigan bo'lsak, qaysi birini, например, introvert desak bo'ladi, qaysi birini ekstravert desak bo'ladi? Siz ismini ayting, men sizga taxmin qilib aytaman. Xo'p, aytaylik, Zafar Hoshimov. Uni introvert bo'lsa kerak, to'g'rimi? Menimcha ekstravertlar. Ekstravertmanlar, chunki Zafar aka juda ham endi men ancha yaxshi taniyman deb Zafar aka. Ham sherigimizlar, ham anchadan ko'p vaqt o'tkazganmiz birgalikda. Safarlarda bo'lganmiz Zafar aka bilan. Zafar akani bilishim bo'yicha, tag'in bilmayman. Asosan ekstravert, juda impulsiv, energiyalari ko'p, odamlar bilan muloqot qilishdan mazza qiladilar. Lekin o'zlarida introvertlik xususiyatlarini rivojlantirganlar. Quloq solish o'rganganlar, sabr qilishni o'rganganlar, lekin o'zlarini ichidan qarasangiz, qonlari qaynaydi doimiy ravishda. Shuning uchun men ularni ko'proq ekstravert deb nomlardim. Atak mana ko'p tadbirkorlar o'zi ekstravert bo'ladimi, introvert bo'ladimi, nima deb o'ylaysiz? Bu yerda unaqa bir tadqiqot yo'q, men ko'rmaganman O'zbekistondagi tadqiqotlarni. Menimcha mana hali MBTI dedi-ku. Men tavsiya berardim, veb-sayt ochib qarashsin obunachilaringiz, o'zingiz ham qarang. Maxsus analiz bor. Ekstravertlar, introvertlar va umuman MBTI testlarini topshirgan insonlarni shu 16 ta kategoriya dedik-ku, 16 ta kategoriyadan qaysi birlari qanday muvaffaqiyatga erishgan deb qarashganida, har birida o'ziga yarasha muvaffaqiyatli insonlar bo'lgan. To'g'ri, masalan, ekstravertlar bilan introvertlarni o'zida 8 ta bo'tda, 8 ta bo'tda kategoriya bor-da. Shuning uchun demak, hammasida o'ziga yarasha rivojlangan insonlar bor. Shuning uchun ekstravertlar rivojlanganroq, introvertlar kamroq rivojlangan deb aytish qiyin. Ikkalasida ham juda ham kuchli tadbirkorlar bor. Tadbirkorlar qaysi kasbda, qaysi sohada? Misol uchun, bilishim bo'yicha Bill Gates g'irt introvert. Muvaffaqiyatlimi yo'q bu Bill Gates? Juda ham muvaffaqiyatli. Demak, unga bu narsa hech qanaqa to'sqinlik qilmagan. Ekstravertlar bormi? Bor. Juda ko'p ekstravertlar bor, ular ham muvaffaqiyatli. Shuning uchun bunaqa soddalashtirishdan yiroq bo'lardim, chunki noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin bunday xulosalar. Mana hozirgi получается introvertlarimiz uchun obunachilarimizni tanish orttirishda yoki tadbirkor bilan mana aytaylik tanishmoqchi, ularga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Qanday qilib tanish orttirishmoqchi? Shularga maslahatda tanish orttirish yo'llari bor. Masalan, tanish yo'nalish bo'yicha kasb tanlash uchun bo'lishi mumkin. Aytaylik, kimdir arxitektor bo'lmoqchi. Arxitektor yoki dizayner bo'lmoqchi. Qattan tanish qidirish kerak o'zini kasbi bo'yicha rivojlanishga. Nima deb o'ylaysiz? To'g'ri. Endi aytaylik, misol uchun arxitekturni institut bora. O'shaqa borishni tavsiya qilardim. Ya'ni ochiq darslar bor arxitekturaga bag'ishlangan. Misol uchun arxitekturni institutda yoki arxitektura fakulteti bor bo'lgan institutlarni qaraydim deya Google orqali O'zbekistonda. Shularda ochiq tadbirlar bo'lsa, o'shaqa borishni tavsiya qilardim. Nima uchun? Chunki u yerda mashhur qandaydir domlalar bor, professorlar bor, o'tga amaliyotchilar keladi, arxitektura qurilish bilan bog'liq bo'lgan, to'g'rimi? Arxitektura qurilish kasbida rivojlanmoqchi bo'lsangiz, shu joylarga boring derdim. Birinchidan. Ikkinchi misol aytaylik, shu yana arxitektura bo'yicha rivojlanmoqchi bo'lsalar, uyushmalarga qaraydim. Biznes klublar bormi, uyushmalar bormi, maxsus guruhlar bormi? Shu yo'nalishda rivojlanayotgan. Telegramga kirardim-da, arxitektura, строительство, qurilish deb guruhlarni qidirib chiqardim. Aytaylik, 10 ta guruh chiqdi. Qani bu guruhlarda nima qiziqarli narsalar bor ekan? O'tdi kim administrator, kim bu guruhlarni rivojlantiryapti deb qilib o'zimga daftarimga yozib olardim. O'sha insonlar bilan tanishishni o'zimga maqsad qilib qo'yardim. Chunki bu insonlar bilan tanishsam, ular orqali men yangi kompaniya, yangi tanish bilish va shu kasb yo'nalishida rivojlanishda menga ideal imkoniyatlar bor. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Endi aytinglar, men ham sizning sohangizdagi tadbirkorman, начинающий. Qaysi soha? Ayting, men kasblarim ko'p-da. Aytinglar, men ham universitet ochdim, lekin unchalik ta'limli universitet emas. Sizning darajangiz baribir sal kattaroq.
Siz bilan tanishmoqchiman. Bu elementar aytaylik, siz o'quv markazingiz bor, siz men bilan tanishmoqchisiz. Qaysi universitetni ta'sischiligimni qidirardim, ya'ni Hikmat Abdurahmonov qaysi universitet ta'sischisi? O nomi chiqdi Tim universiteti. Qani Tim universitet qayerda joylashgan ekan? Instagram страничкасига кирардим, Facebook аккаунтига кирардим, Telegram аккаунтига кирардим де ахамият берардим. Қани, қанақа ўтди, очиқ дарслар бор, қанақа ўтди, эфирлар бор, лайвстримлар қилишёттими, нима қилишётди. Секин ўшаларга ўзим обуна қилиб қўярдим де, ўшатда қанақадир фурсат бўлганда, ўша дарсларга борардим. Де ўзимга мақсад қўярдим. Ҳикмат Абдурахмонов билан ўшади танишиш. Қанақ танишиш энг осон йўли. Савол бериб faollik ko'rsatish. Bizda juda ko'p tadbirlar bo'ladi va shu tadbirlarga odamlar rostdan ham kelishadi. Instagram orqali rozigrishlar qilamiz, guest speakerlarni chaqiramiz, o'sha yerda uchrashuvlar qilamiz, live streamlar qilamiz. Shu uchrashuvlarda tizimli ravishda o'zimni ko'rsatardim. Ya'ni qiziquvchan, shu sohaga, shu yo'nalishda bir narsaga erishmoqchi bo'lgan inson sifatida o'zimni ko'rsatardim. Va shu orqali katta ehtimol bilan 3 oy, 6 oy ichida men bilan tanishish imkoniyati bor. Chunki men ancha-muncha ochiq ish faoliyati olib boraman va shu albatta agar juda ham keragidan ortiqcha ko'zim oldida kimdir misol uchun yurursa, albatta bu teskari effekt beradi. Shuning uchun bu yerda juda ham oshirib yuborish ham kerak emas. Ba'zilar me'yorni bilmay qoladi va faqat menga taalluqli emas, umuman anomi alibi, alimi, valimi, chichonga tegib ketdi shu bola degan effektga ham erishib qolish mumkin. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Me'yorida. Tushunarli. Xo'p, endi yangi klubga kirish haqida ozgina gaplashsak, chunki odam hayot tarzida juda ham ko'p klublarni almashtiradi. Aytaylik, maktabda bo'ladimi, universitetda, kollejda, nahotki ishda ham juda ham ko'p muhit almashadi-da endi. Mana introvert odam uchun endi klubga kirishayotganda ko'p muammolarga duch kelishi mumkin. Ularga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Ha, haqiqatan ham misol uchun introvertlarga xos bo'lgan narsa biza do'stlik qursak, davomli do'stlik qurishga harakat qilamiz. Masalan, menga, men ochig'ini aytaman, tanish bilishim ko'p. Meni ko'pchilik taniydi, men ham ko'pchilikni taniyman, lekin men ularni do'st deya olmayman-da, oshna og'ayni ham deya olmayman. Menga bu qiyin. Qiyin. Masalan, men bir xilli bor, anu bir marta, ikki marta ko'rishgan bo'lsa ham, kim, anu Hikmatmi, u ham anu o'rtog'immi, devoradi-da. Shun yengil misol uchun ular uchun do'stlik bu 2-3 marta uchrashgan bo'lsa do'st devoradi. Menda bu narsa do'st deb o'zim uchun kimdir do'stim, meni yaqinim deyishim uchun men ehtiyot bo'lib aytaman. Chunki men aloqalarni sekin o'rnataman-da. Lekin aloqalarim o'rnatilgandan keyin ishonch misol uchun pul oldi berdi, munosabat qurilishga menga yillab vaqt kerak. Kimnidir men yaqin do'stim deb aytishim uchun 5 yil, 10 yil munosabat qurishim kerak, tushunasizmi? Shuning uchun introvertlikka xos narsa. Endi men bir jamiyatda yashab turib, boshqa jamiyatda bo'lib qolsam, diskomfort sezishim mumkin, lekin bu narsani o'sha treninglar orqali, yaxshi kitoblarni o'qish orqali o'zimda rivojlantirishga, bu qobiliyatni rivojlantirishga erishdim. Hozirgi kunda yangi klubga kirib qolsam, yangi qanaqadir doiradagi insonlar bilan uchrashib qolsam, men mehnat qilaman. Ya'ni bu mehnat, bu narsa menda intuitsiya darajasigacha bordi. Kulib qo'yaman, tanish orttiraman, ko'rishaman. Misol uchun muloqot qilishga, misol uchun menda tabiat orqali moyillik emas, o'rgatilgan ma'lum bir ko'nikma bor. Lekin bundan mazza qilasizmi desiz, yo'q, men katta mazza qilmayman. Lekin bu narsani o'zimda rivojlantirganman. Kerak bo'lgani uchun. Ya'ni qanaqa men ham shundan rohat olaman qaysidir ma'noda, lekin keragidan ortiqcha bo'lib ketsa, menga bu stress. Shuning uchun men o'sha yosh ukalarimizga, singillarimizga qiladigan tavsiyam, buni o'zingizda rivojlantiring bu ko'nikmani. Misol uchun bitta sinfdan ikkinchi sinfga o'tdingizmi, o'zingizga savol bering. Kim men uchun bitta eksperiment bo'lsin, qani mayli mana qilib ko'ray, yo'q xijolat bo'lib turgan bo'lsa, mayli ozgina eksperiment qilay deb o'zingizni haliga zona komfort degan ibora bor. O'sha zona komfortidan chiqarishga harakat qiling, kichkina-kichkina qadamlar orqali. Va birdaniga qilmang, birdaniga qilsangiz teskari effekt bo'lib qolishi mumkin. Kichkina-kichkina qadamlar orqali bu ko'nikmani
yillar orqali rivojlantirish mumkin va albatta bu narsani rivojlantiring. Chunki hozirgi kunda bizga 21-asrda asosiy ko'nikmalardan biri odamlar bilan muloqot qilish, yangi jamiyatga ko'chish, Toshkentda yashab turibsiz, ertaga Almatiga ko'chib yashadingiz 1-2 yil, Moskvaga borib yashab keldingiz, Singapurga borib yashab keldingiz. Bu sizni dunyoqarashingizni kengaytiradi va boyitadi. Men 4 mamlakatda yashaganman. Misol uchun, introvertman bo'lmasam, menga bu qiyin bo'lganmi desiz? Albatta qiyin bo'lgan, lekin bu meni boyitganmi degan muhim savol o'zimga beraman. Meni dunyoqarashim juda ham keskin o'zgargan. Har bitta yashash ta'siroti va tajribasi orqali meni ichki dunyoyimni juda ham radikal o'zgartirib yuborgan. 50 ta mamlakatda bo'lganman. Ba'zilarda 30-40 martalab bo'lganman, ba'zilarda 2-3 marta bo'lganman, lekin meni Hikmat Abdurahmonov sifatida shakllantirgan narsa bu tashqi muhitga chiqish imkoniyatlari va shu muhitlarda adaptatsiya qilish qobiliyati yoki ko'nikmasi. Ya'ni bu narsa faqat praktika bilan shakllantiradigan narsa deb to'g'ri, amaliyot orqali. Xatolar qilasiz, o'zingizga kechirimli bo'ling. Yaxshi, nima dars oldim bu narsadan? Men aytdim, men g'alati gapirib qo'ydim-ku. G'alati bo'ldi, u kuldi, men hamma ustimdan kulishdi. Mayli, o'zim uchun dars qilib, sekin-sekin telefoningizga yoki daftaringizga yozib-yozib, o'zingiz uchun shu narsani qayta-qayta aylantirib, bundan yana ham kuchliroq bo'lib chiqishga harakat qiling. Mana yanacha bitta narsa, ekstravertlarning bitta yomon tarafi, etili yangi klubga kirganda slishkim o'zini ko'rsatib yuboradigan odati bor-da. To'g'ri. To'g'rimi? Shunaqa. Bu narsa yaxshi emas-da, to'g'rimi? Endi qarang, yana bir marta aytamiz. Qaysi holatda va qaysi kasbda? Etilik siz show biznesdasiz. To'g'rimi? Show biznesga kirdingiz. Show biznesda yurganingizda sizdan hamma shu narsa kutishadi. Buni epataj deyishadi. Ya'ni bu mana shunaqa hype, tushunasizmi, trend. Mana shunaqa sohalar bor kasblar. Siz o'zingizni shunaqangi ingliz tilida aytganda show off qilishingiz kerak, o'zingizni ko'rsatishingiz kerak. Hazil-huzil, anaqa misol uchun anekdotlar gapirish, hazillashish, o'zingizni ozgina goner bilan, pafos bilan o'zingizni tutishingiz kerak. Show biznesda bu tabiiy holat. Siz agar show biznesga borib turib, jim o'tirsangiz, anekdot gapirib bera olmasangiz, o'zingizni katta tutmasangiz, masalan, bir narsaga sizni ko'rish va publika aytaylik, sizni obunachilaringiz vau deyish qiyin-da undan, tushunasizmi? Ha, u zerikarli odam-ku, deyishsa kerak. Masalan, men o'zimni tasavvur qila olmayman shou biznesda. Nimaga? Chunki men birovni qoyil qoldirishdan maza qilmayman-da. Aytaylik, 5-10 ta artist o'tirib olib, 5-10 ta qanaqadir shou biznes vakillari o'tirib olib yoki o'shalarning orasida men ham tabiiy o'zimni holat qilib seza olmayman. Albatta istisnolar bor. Ularning orasida ham samimiy, kam suhbat insonlar bor. Lekin bu ko'proq istisno-da, ular demak qobiliyati kuchli, talanti bor, ovozi zo'r yoki boshqasi bor. Odamlar ularni shunday ham biladi qobiliyatini. Lekin unaqa kasblarda siz o'zingizni juda ham keragidan ortiqcha ham ko'rsatishingiz kerak. Endi ikkinchi misol sizga. Siz ilm qilmoqchisiz. Va kandidatskiy stipen yoki doktorantura qilishingiz kerak. Va u yerda siz unaqa o'zingizni ko'rsatish emas, o'tirib daftarda maqola yozishingiz kerak. Dissertatsiya yozishingiz kerak. O'tirib, quloq solib, o'zingizni hamfikr insonlar bilan ko'proq jim o'tiradigan ish kasbini aytaman-da, misol tariqasida. Albatta, buni ikkita ekstrem qanaqadir jonliroq ko'rinish uchun shu ikkita misolni tanlayman. Bu yerda siz haligi qobiliyat va haligi ko'p gapirish qobiliyatlaringiz bilan bu yerga kirib qolsangiz bu muhitda. Sizni bu yerda kim ekan bu? Muncha ko'p gapiradi, devorishadi-da. Chunki bu yerda shunaqangi yozilmagan qonun qoida shakllanganki, bu yerda siz ko'proq samimiy, kam suhbat, ko'proq eshitib, gapirsangiz ham ko'proq ozgina fikrlaringizni izhor qilib, aytib qolganini yozma ravishda berarman degan muhit va madaniyat shakllangan. Tushunasizmi? Shuning uchun har bitta kasb o'zini spetsifikasi bor. Ya'ni yana shu show biznesga qaytsak, ichidan introvert bo'lgan odam bu show biznesga вообще влизать qilgani yaxshi emas, to'g'rimi? Endi ko'rdingizmi, men mana shu mamni qilish kerak, mamni qilish kerak emas deyishdan ehtiyot bo'laman, chunki bu juda ham anaqada kategorik. Ha, bu hamma uchun har xil. Kimdir yoshlikdan misol uchun ashula etishini, kuylashni sevgan, aytaylik
shunaqa oilada o'sgan yoki shunday qahramonlarni ko'rib kuzatib orzu havas qilgan. Qana qilib biz unga u introvert insonga sen u kasbga bormagin deyishimiz mumkin. Tushunasizmi? Juda ham qiyin-da unaqa deyish. Lekin shu kasbga borganingizda mana bu narsalarga e'tiborli bo'ling deyishingiz mumkin. Lekin unga mana bu kasb tanla, mana bu kasb tanlama deyishga hech kimni menimcha haqqi yo'q. Hattoki ota-onalarni men ehtiyot bo'lishini tavsiya qilardim. O'zim ham chunki boshimdan o'tyapti. Farzandlarimizga bir narsani qilgin yoki qilmagin deyishdan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki ularning o'zini hayoti bu. Ular o'zi qoqilib, surtilib, har xil yo'llarni, harakatlarini qilgandan keyingina o'zini kasbini tanlaydi. Bola o'zi ham bilmaydi kim bo'lishini xohlayotganini. Shuning uchun ular eksperimentlar orqali o'zini kelajagini qurish kerak. Lekin albatta o'zini temperamentini, psixotipini yaxshi tushunsa, aytaylik, test topshirdi-da, test bo'yicha ko'proq introvert, katta ehtimol bilan introvertligi chiqdi, aniqlandi. Men introvert ekanman-ku deb o'ziga xulosa qildi. Ungacha shubha qotdi. Introvertni olib o'rganishsin, qanaqa xususiyatlari bor, qanaqa kuchli taraflari bor, qanaqa joylarda sal misol uchun mundaro joylar bor. Ularni qanaqa qilib kompensatsiya qilish mumkin? Tushunasizmi? O'zingizni refleksiya qilib, o'zingizni ichingizdan o'rganishingiz kerak. O'rganganingizdan keyin shularni muhit holat payt kelganda test qilib ko'rish kerak. Va shu testlar orqali o'zingizni har xil qobiliyatlaringizni rivojlantirishingiz mumkin. Shunaqa. Kimdagi qaysi saytda tudingiz? MBTI. MBTI, ha, MBTI degan test bor. Shu testni rus tilida, ingliz tilida bepul versiyalari ham bor. Topshirib, shu o'zingizni bilishingiz mumkin. Agar batafsilroq o'rganaman desangiz, $15, $50, $100 har xil variantlar bor. Shuni to'lab o'zingizga olishingiz mumkin va soatlab topshiradigan variantlar bor. Tesla orqali ha, yo'q, mamnaqa savol-javoblarni berganingizdan keyin sizga avtomatik ravishda sizni MBTI testingiz keladi va shu kasb, demak, testingiz olganingizdan keyin qanday kasblarga moyilligingiz borligini o'rgatib ko'rsatib beradi. Qanday xususiyatlaringiz borligini batafsil sizga ko'rsatib beradi va shu hisobot sizni yoningizda doim ravishda qolishi mumkin va keyinchalik ham ishlatishingiz mumkin. Xo'p, yangi muhitga kirganda odam hamma bilan o'rtoq bo'lish shartmi? Yo'q, shart emas. Faqatgina xohlagan odam bilan o'rtoq bo'lsa, lekin boshqalarni hurmat qilsa ham bo'ladi. Necha yoshli odamlar to'g'risida gapiramiz? Любой, farqi. Ya'ni 10 yosh, 15 yosh, 20, 30, 50. Qarang, men shu narsaga keldimki, mana hozir 41 ga qarab ketyapman-da. Inson yosh o'tgan sari birovga hech narsa qarzmasligi va birov uchun, kimdir aytgani uchun bir narsani qilishdan men uzoqlashadigan paytim kelib qoldi-da, mana shu narsani o'zimda sezyapman. Kimdir mana qanday deyarkan-ku degan narsa men uchun hozir ikkilamchi, to'g'risi. Shunaqa payt kelib qolar ekanki, o'zingizni shaxsiy komfortingiz, sizning o'zingizni qadriyatlaringiz, sizning o'zingizni ustuvor vazifalaringizdan kelib chiqib, o'zingizni ana qilasiz, belgilab berasiz. Aytaylik, qaysidir o'tirishga bordim deya, menga kimdir qiziqarli, mana kimnidir ko'rdim ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki qanaqadir tanish bilishlar orqali kimdir to'g'risida eshitdim. Shu inson o'tirib tanitdi. Menga qiziq bo'lsa, men shu odam bilan borib tanishaman. Men shu odamga yetaman. Palonchaka yoki paloncha opa, men sizning storiyangizda ijobiy iliq so'zlarni eshitganman. Mening ismim paloncha pistoncha, siz bilan tanishganimdan xursandman. Sizni, misol uchun, ijodingiz yoki sizning faoliyatingiz menga rosa yoqadi. Ishingizda rivoj deyman deb chiqib ketaman, aytaylik. Birinchi uchrashuv uchun. Keyingisi u odam ham katta ehtimol bilan bunaqa gaplarni eshitgandan keyin bor yo'qolib o'tdan demaydi-da. Yaq, rahmat deydi. Misol uchun, oddiy tabiiy bir qanaqadir odamni poveniyasi. Rahmat, rahmat, tanishgandan xursandman deydi, o'zining ichida qanaqadir galochka qo'yib qo'yadi. Men introvert bo'la turib, o'zimni misol uchun o'zimni kuchli kuchsiz taraflarim bilaman, psixotipim bilaman. Men birdaniga kirishib ketishmasligim mumkin bu inson bilan. Keyingi uchrashganimizda ancha erkin o'tirib, qanaqadir yoki telefon qilishim mumkin, Telegram jo'natishim mumkin. Keling, men sizni biznesga, biznes lunchga taklif qilay yoki keling bizani ishxonaga keling, men ko'rsatishga tayyorman deb bir narsa aytaman-da. O'zimni shu inson bilan munosabatlarni rivojlantirishni xohlayotganimni aytaman ochiqchasiga.
yaxshi tarbiya ko'rgan inson sifatida to'g'ri so'zlarni topib ayta olaman. Kimdir, misol uchun ekstravert boshqacha qiladi. Ekstravert o'sha odamni ko'radi, "Ya, okay" deydi, "Zo'r man siz bilan, keling, quchoqlashib tashlaydi, mamna quchoqlab qo'yadi. Keling, hozir o'tirib aytaylik, birgalashib bazm qilamiz. Yuring mani ishxonamga" deb birdaniga chaqiradi. O'zining yo'li bor. Va shu yo'l orqali o'sha munosabatlarni quradi. Yoshligi meni tavsiyam me'yorida albatta muloqotlarni rivojlantiringlar. Lekin o'sha o'zingizni temperamentingiz tabiiy bo'lsa, tabiiy holatda aloqa o'rnating. Chunki notabiiy muloqot qilsangiz, notabiiy o'zingizni tutsangiz, bu juda ham tez seziladi. Notabiiylik, ya'ni notabiiy qanaqadir munosabat yoki xulq odatda jozibadorligi past. Insonlar ko'proq samimiy muloqot qilishga harakat qiladi. Shuning uchun albatta tanishing, albatta harakat qiling, lekin o'zini me'yorda derdim. В принципе, savollar qolmadi, o'zi bir-ikkita savollar chopildi-da, o'zi siz ekstravert bo'lish bildim, sezdim. Ekstravert bo'lish shart emas deganingizdan keyin уже почти yarim tas chopildi. Endi men sizning savollaringizga savol berganingiz uchun unaqa bunaqa deyish noto'g'ri deb bilaman, chunki o'zim aniq aytayotgan gapimga ishonaman-da. Ko'pchilik uchun bu agar mening fikrlarim qiziq bo'lsa, yana o'zligi keyin tadqiqot qilib ko'rishadiki, menimcha aynan u yaxshi yoki bu yomon mana shu narsa qo'rquv komplekslarga olib keladi. Masalan, ko'p insonlarni bilamiz, komplekslar bilan rivojlanadi. "Ya, men introvert ekanman" deb, ayniqsa introvertlarda shu narsa bor. "Men endi ekstravertdagi tutishim kerak o'zimni" deydi-da, ichkaridagi komplekslar yana ham rivojlanishni boshlaydi. "Ey, baraka topkir, sen hech kimga qarz emassan. Birovga misol uchun sen pul qarz emassan, u ham senga misol uchun anaqa emas. Tabiiy holatda rivojlanadi sekin-sekin. Hamma narsa o'zi jamiyatda, dunyoda ular ham, bular ham yetarlicha. Ya'ni siz o'zingiz emas-da, faqat voy men bitta uyatchang bola. Uy hamma uyatchang. Ekstravertlarni mundoq sal mundoq ko'rsangiz, ular ham ichida mingta kompleksi bor. Bu inson tabiiy o'zini tutishiga o'rganish kerak. Erkin fikrlashga o'rganish kerak. Men bunaqa chiroyliroq ko'rinay, men bitta zo'r gapiraman de, hammani lol qoldiraman deyish kerak emas. Sababi bu narsani hammasi sun'iy narsalar-da, sun'iy narsalar tez chiqib keladi. Men shu obunachilaringizga sizga qiladigan tavsiyam, o'zingizni bordagi qabul qiling, qanaqa bo'lsangiz shunaqa qabul qiling. O'zingizni boringizdagi qabul qilib, o'zingizni yaxshi ko'ring, mana shu holatda ajoyib, yaxshi, men o'zim kuchli taraflarim bor. Keling, mana shu narsani men rivojlantiraman o'zimni deb o'zingizni qabul qilishingiz kerak-da. Psixologiyaning asosi shu. Ayniqsa yoshlarda bu narsa qiyin bo'ladi, o'zimdan ham o'tgan narsa. Inson o'zini qabul qilish kerak. O'shanda unda rahbarlik instinktlari, rahbarlik xarizmasi ochiladi. Nimaga misol uchun qo'limizda kimdir qo'lida 50 ta odam ishlaydi, kimdir qo'lida 500 ta odam ishlaydi? Ahamiyat berganmiz, kimdir qo'lida 5000 ta odam ishlaydi. Strategiya menejment. Yo'q. Strategiya menejmentdan oldingi narsalar bor. Bu yetakchilik. Ishontira bilish. Orqangizdan olib keta bilish, mana shu katta konstruksiyani o'zingizda ushlab turish. Bu strategiya menejment bu ikkilamchi narsalar. Uni tegidagi narsa bu liderstvo deyiladi, yetakchilik. Aytaylik, men o'zimni ekstravert qilib tutsam, "Ya, men bunaqaman" deb yursam, birga o'xshaydi, ikkinchi marta o'xshaydi, lekin men bilan 8 soat ishxonada ishlaydigan odamlar sezadi men bu narsani sun'iy qilayotganimni. Tushunyapsizmi? Bu narsa kabinetdan chiqib olib, kerilib yursam-da, kabinet ichiga kirgandan keyin men bunaqa titrab o'tirsam, sezishadi-yu, "Nega bu bunaqa titrayapti? Nima bunaqa tutyapti?" deb, "Ya, bu 200-lamachi ekan-ku, o'zi gapirayotgan gapini ishonmaydi-yu", deb ertaga qurayotgan imperiya boshqa, hammasi ikkiga bo'lib tushib ketishi mumkin. Shuning uchun men tavsiyam o'zini qabul qilishdan boshlash kerak. Inson o'zini o'zi boshqarish uchun 500 ta odamni sal chetga olib qo'yilik. O'zini o'zi boshqarish uchun o'zini qabul qilish kerak. Men introvertman, mazaku zo'rku, mana shunchalik katta pluslarim bor deb o'zini qabul qilsin. Zato men quloq solishni bilaman. Zato men insonlar bilan chuqur strategik rivojlantirish munosabatlarini rivojlantirishni bilaman. Mayli 50 ta odam kirganda meni hamma yaxshi ko'rmasin, ichidan 5 tasi men bilan samimiy suhbatlashsin, lekin o'sha 5 ta odam bilan men dunyoni aylantirib yuboraman degan dunyo qarash bo'lish kerak. Shunaqa bo'lsangiz,
Bill Gates qo'lida nechta odam ishlaydi, aytaylik, ha? 100 minglab odam ishlaydi qo'l. Introvert-ku. Hech kim uni voy bizani shefimiz kam gapiradi, voy uyatchang demaydi-ku. To'g'rimi? Shuning uchun bu yerda inson o'zini qabul qilishidan boshlash kerak. Keyin qolgan hammasi sekin-sekin shakllanadi. Bu hamma gaplar juda ham to'g'ri, chunki o'zimdan shu narsa o'tgan. В принципе, oxirgi maslahatlaringiz aytdingiz. Hamma mehmonlarimiz uchun blitz savollar bor, shu blitz savollarni ham berib chiqamiz. Shu bilan ko'rsatuvni yakunlansak bo'ladi deb o'ylayman. Muvaffaqiyatni formulasi bormi? Ha yoki yo'q? Qisqa javob berish kerak bo'lsa, yo'q. Xo'p, o'zingizga ustoz deb kimni bilasiz? Juda ko'pchilik. Ya'ni bitta yagona ustozim aytmaysizmi? Yo'q. Sizning idealdagi biznesmen kim? Balki jahon miqyosida bo'lishi mumkin yoki O'zbekiston bozorida. Ideal biznesmen menda yo'q. Xo'p, o'zingiz yo'nalishingizni, bizneslaringizni yo'qotishdan qo'rqasizmi? Yo'q. Hayotdagi eng katta maqsadingiz nima? Eng katta maqsadim baxtli hayot kechirish. Keyin do'l kursi bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, agarda shu ko'rsatuv sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmachasini ham bosib qo'ysangizlar bo'ladi. Ehtimol aka, sizga yana bir bor marta kattakon rahmat. Vaqtingizni ajratganingiz uchun, suhbatlashganingiz uchun. Rahmat.